Hovli sahnada 35 yoshlardagi odmi kiyingan xotin kir yuvmoqda edi. Menga ajabsinib qaradi. Toji Murodmi, Hoji Murodmi hozir kelgan yigitni chaqiring dedim vajohat bilan. Mahliyoning jiyani qiyo ochiq eshikdan ko'ylagining tugmalarini yechayotgan holda turar ekan, ko'zlari to'la xavotir bilan ostona xatladi. Kir yuvayotgan xotin bir so'z demay, goh menga, goh yigitga nigoh tashladi. Kim ekan desam, sizmisiz dedi yigit, ijing'iragandek aftini burishtirib. Nega izimdan iskalanib yuribsiz? Sizlardan qutulamanmi yoki yo'qmi? Shu yerda yashar ekansan-da dedim. Tuhmat qilishga boshqa odam qidiring dedi yigit. Yaqinda ijaraga kelganman. Ikkinchi xotiningiz narigi ko'chadagi hovlida o'lgani tushimga ham kirmagan. Ikkinchi xotinim seni Mahliyo xolang bildingmi? Bo'pti. Uchinchi xotiningiz. Menga nima farqi bor? Hovlimning yaqinida yashashing tasodif ekanini ham menga farqi yo'q dedim. Uyimga bostirib kirganingni, Zarinani o'ldirganingni bo'yningga qo'yaman dedim. Ko'zlari g'azabga to'ldi yigitning. Ikkovingizga ham tupurdim. U jazavaga chidolmay sensiradi. O'zlaring sharmanda bo'lasanlar. Eshitdingmi? Dahanaki jangdan xavfsiragan xotin qo'ni-qo'shilarni chaqirish uchun ko'chaga yugurdi. Kerakli joyda sayrataman deb yigitning yoqasidan bo'g'ib ko'chaga sudradim. Mahalla erkaklari ikkimizni ajratib qo'yishdi. Militsiyaga qo'ng'iroq qildim. Yetib kelgan xodimlar yigitni bo'limga olib ketishdi. Shundoq ham uning ism familiyasi gumondorlar ro'yxatiga allaqachonlar tirab qo'yilgandi. Birinchi kuni hech qanday natija chiqmadi. Ikkinchi kuni sexdagi xonamda o'tirsam, tergovchi qo'ng'iroq qilib, Hoji Murodning qotillikka aloqasi yo'qligini aytdi va ozod etilishidan og'iz ochdi. Lekin uning nimasidir shubhali degandim, tergovchi alamli haqiqatni yetkazdi. Birinchi gaplashganimda yo'q buni sezgandim. Rostdan ham yigitda shubha uyg'otadigan nimadir bor edi. Bugun u sirni aytishga majbur bo'ldi. Ikkinchi xotiningiz Mahliyo bilan hozir birga yashaysiz, shundaymi? Men oilamiz buzilganini, bitta oziq-ovqat do'konimning va bir xonali uyimni bahridan kechganimni aytib berdim. Mol achchiq yomon dedi tergovchi. Ammo sizga undan ham achchiq qalampirni tishlataman. Xafa bo'lmaysiz. Xullas, bu Hoji Murod deganlari bo'ydoq bo'lsa ham, xotiningiz bilan, ya'ni sobiq ikkinchi xotiningiz bilan birga yashab kelgan. Ular yaqin qarindosh ham, qishloqdosh ham emas. Bitta savxozdan eski tanish. Shu kunlarda oralardan ola mushuk o'tib, Hoji Murodni bir talaba do'sti yashaydigan o'sha hovlidan qo'nim topgan ekan. Quloqlarimga ishonmadim. Mahliyo menga xiyonat qilib yurgan ekanda. Ko'z oldimda o'zidan kichik yigit bilan essiz do'konim, essiz uyim. Bola chaqamning rizqini xiyonatkor mashuqaga sarflagan ofsar erkakka aylandimmi? Mahliyo turmush qurmasdan avval bunchalik surbet emasdi-ku. Yoki u avvaldan o'ylasam, go'rimda ham tik turadigan darajada hasratdan yona boshladim. Meni kelishimni bila turib ham Hoji Murodni chaqiravergan. Erim kelsa, jiyanim deyman degan. Shunday ham dedi-ku, yuzimga qarab, ko'zimga qarab, yuragimga qarab. Xotinlarimni sevimli eriman. Ko'pchilik erkaklar menga pinhona havas qiladi deb yursam, kulgiga qolgan ekan mana. Zarina haqidagi yaxshi xayollarim ham tuman kabi tarqab ketdi. Uchinchi uylanishimdan vaqtinchalik bo'lsa-da baxt topganmidim o'zi? Semirgan, xunuklashgan Mahliyo 2 yosh yigit bilan aloqa o'rnatgan ekan. Sohib Jamal yosh Zarinachi. Balki qizim Zumratning u haqida yig'lab aytganlari haqiqatdir. O'z pushti kamarimdan bo'lgan farzandlarimni elga yomonotlik qiladigan xotinga million-million sarflab shohona hayot qurib berdimmi? Kuni kelib u otasi qatori odam bilan yashashdan bezib, tengini topish haqida o'ylarmidi? Kim biladi? O'ylagandir ham. Yana biroz yashaganida bunga ulgurarmidi? Baxtsizlikdan karaxt bo'ldim. Nega ko'nglimdagidagi xotinni topa olmadim? Xotin ustiga xotin, g'avg'o ustiga g'avg'o. Taqdir charxpalagi bir aylanib, meni yana Arofat va qizlarim bilan qoldirdi. Nazar aka, yuqoridagi satrlardan so'ng daftarning oxiri sahifasigacha dard atalayotgan nolishlarni bayon etgandi. Bir xotin bilan qo'sha qarish, farzandlarni boshini egmaslik,
Keksayganda bir kampirning yonida faqat o'z juftligidan tarqagan nevara-chevaralarning hurmat-izzatida bo'lish, ota bir, ona boshqa qondoshlar nizosidan charchash. Haqiqatni aytganda Nazar aka uchun ham, boshqalar uchun ham hech qanday isquvar emasdim. Xudoyor amakam necha yillar burun bir kimsaning ortida suratga muhrlangani va mazkur surat tufayli Nazar aka menga murojaat qilgani hamon tahayyul bo'lib tuyulardi. Maqsadi barchasidan boxabar bo'lganimdan keyin Xudoyor amakimga tushuntirishim kerak edi. Axir o'zi haqida boshqalar hikoya qilishni Nazar aka yoqtiradi-da. Amakim tetirovkali kimsani tanisa, hovlini siri ham ochilarmidi? Chorshanba kuni tush chog'i Nazar aka Tahririyat ko'chasiga kelganini aytdi. Tashqariga chiqib, Nexiga o'tirib daftarni topshirdim. 3 marta uylanganimu, Zarinaning o'limi haqida o'qidingiz. Qanday fikrlar tug'ildi? So'radi u. O'zingizdan eshitsak aka deb javob berdim. Nimani? Qotil kimligini? Sizni tushunmadim. Xafa bo'lmang-u, yolg'on siz Nazar aka. O'zingizcha yolg'onni boplab uddalaysiz. Buning ustiga aytgan gaplaringizda ham, yozganlaringizda ham dalillar aralash, quralash, bijigan ahvolda, hattoki ko'r-ko'rona xatolar bilan to'lgan. Daftaringizni o'qigunimcha zo'rg'a sabrim chidadi. Bu gaplarni gazeta xodimi sifatida aytyapman. Meni isquvar o'rinda ko'rayotgan ekansiz, xo'p, isquvar o'rini ijro etib beray. Bir necha daqiqa bo'lsa ham rozimisiz? Shu bilan oramiz ochib. Nega birdan to'ningizni teskari kiydingiz, uka? Bundoq tushuntirib gapiring. Nima gap o'zi? Vaqtingizni o'g'irlagan, asabingizga tekkan bo'lsam uzr. Mabodo yordamim tegib qolarmikan deb umid qilgandim. Tinchlik aka. Hech gap bo'lgani yo'q dedim kesatib. So'ng aybdovlarimni ochiq aytishga o'tdim. Odam ishonib bo'lmaydigan sigir afsonasidagi tetirovkali shaxsning suratini topgansiz. Hozir u sizda, lekin mendan yashiryapsiz. Buni qayoqdan bildingiz? Isquvarlik iqtidorimni ishga soldim. Muxtor akadan kecha ertalab eshitdim. Buni o'zim ham aytishim mumkin edi. Mendan bekorga xafa bo'lyapsiz. To'g'ri, siz isquvar emassiz. Militsiya qilgan ishni 100dan birini qila olmaysiz. Ammo rasmda Xudoyor amakim ham bor. Qishloqqa birgalikda borib, amakimni sekin tergaymiz. Xotiralarini kavlaymiz. Renjangizni bexato ochib beryapmanmi? Qari pensioner uchun mendan Sherlock Holmesning qo'g'irchog'ini yasab, ustimdan kulishingizga qarab o'tiramanmi? Boring, uchrashing amakimga. Aralashtirmang meni. Afsuski adashdingiz. Aslida maqsadim butunlay boshqa. Muxtorga o'xshagan ahmoqlar ikki dunyoda ham buni bila olmaydi. Mana o'sha odamning surati. Rostini aytaymi uka? Xo'sh, telbani rasmi Zarinaning o'limidan rol o'ynamaydi. Nazar aka bir cheti sarg'aygan, bujmaygan oq-qora suratni qo'ynidan chiqardi. Tetirovkali kimsa Muxtor Saliyevning hikoyasida tasvirlangani kabi ozg'in, qarimsiq, dovdirroq bir nusxa edi. O'ng qo'lidagi tetirovka zo'rg'a sezilardi. Darvoqa, tetirovkalarning orqasida turli rangdagi bayroqlarni ko'targan sportchi talabalar safga tizilgan. Hammasi bir xil sport libosida. Ulardan oldidagi kostyumli o'qituvchi chindan ham Xudoyor amakim edi. Aftidan qaysir bayramga kelgandilar. Oradan 25-30 yil o'tib ketgani aniq edi. Uning surati nega qotillikda rol o'ynamasligini aytaymi dedim hamon tumshayib. Chunki qotil o'zingiz. Orangizdan ola mushuk o'tibmi, xiyonat piyonatda tutibmi, Zarina yangani o'ldirib qo'ygansiz. Qizingiz Olchalik mahallasida ekani ayni muddao edi. Qizingizdan guvoh sifatida foydalanish ko'nglingizga lob etib kelgan. Gapni kesmang Nazar aka. Qizingiz Zarina yangani yomonlagan ekan, nima uchun mashinani darrov unikiga haydadingiz? Nafsoniyatingizga tegdimi? Adashmasam, 3 marta uylanganingizdan buyon qizingiz 1 marta arz-toat qilmagandir. Aynan qotillik kuni g'ayrat shijoatingiz qo'zib qolgani menda shubha uyg'otdi. Miyangiz ishlay boshladi. Faqat jinoyatchiga qarshi ishlating iltimos. Menga murojaat qilishdan maqsadlaringiz ko'pga o'xshaydi. Shulardan biri chalg'itish.
Ya'ni muxtor akaga menga qandaydir tatirovkali kimsa, odam ko'zli mol, chuyan haykal haqida safsata sotib ishontirasiz. Keyin esa mabodo qo'lga tushgudek bo'lsangiz, bizning miyalarimizdan foydalanasiz. Men o'ldirganim yo'q. 25 yil avval xuddi shu uyga sigir so'yishga kelganman. Falon edi, fismadon edi deysiz. Begiz qilingan qo'lingizni nishonida biz bo'lamiz. Tuhmatni yig'ishtiring. Men esa bir yildan beri ko'p va xo'p ter to'kkanga, xalqqa tobora tarayib kelayotganga o'xshaydi. Ey, nima bo'ldi sizga? Yordam so'rab kelsam, o'zimni qotilga chiqarib qo'yyapsiz-ku. Meni iskovar gumon qilgan ekansiz. Mayli, detektivcha savollarga o'tamiz. Zarina yangani siz o'ldirmagan bo'lib chiqsangiz, o'rtada rostdan o'ta makkor sirli shaxs turgan hisoblanadi. O'sha siz emas ekansiz. Kimligi meni ham qiziqtiradi. Savollarga aniq javob berasiz. Kelishdikmi? Ey, odamni o'ldirganimda shunaqa kuyunib yurarmidim? Birinchi savolim. Kundaligingizda yozishingizcha, to'ng'ich qizingiz Zumratni Olchariy mahallasi bekatida telefonini o'chirgani nimasi? 20 ga kirgan qiz ham shunaqa qiladimi deb qo'ygan ekansiz. Tasdiqlaysizmi? Ha, lekin bu gapni birovning o'lib ketishiga nima aloqasi bor? Endi bu yoqqa qarang aka. Telefonimni kalkulyatorini qo'shdim. Necha yoshdasiz aka? 45 da. Tug'ilgan yilimni, xotinim o'lgan sanani, yana allambalolarni qo'shib, ayirib, ko'paytirib, fol ochmoqchimisiz? Yo'q, albatta. Xo'sh, o'tgan yili, ya'ni jinoyat sodir etilgan vaqtda 44 yoshda bo'lgansiz. Biror joyda xato qilsam, e'tirozingizni darrov ayting. Har qanaqasiga hisoblayvering. Rahmatli Zarinani chertmaganman ham. Demak, 44 dan 24 ni ayiramiz. Chunki yili qizingiz Zumrat 20 yoshda. Siz 44 da bo'lsangiz, to'g'rimi? Endi menga ma'lumki, siz 24 yoshingizda qizli bo'lgansiz. Nazar akaga savolomus boqdim. U boshini qimirlatdi. 23 yoshingizda kelin kiyov Toshkentga ko'chib kelgansiz. Bir yil o'tib Arofat yangamiz qiz tug'ib bergan. Dushanba kuni Chorsuda Muxtor akaning hikoyasini diqqat bilan tinglabmanmi? Shunday ham deylik. Postkallasini eshitaylikchi. Undan sal avval harbiydan qaytib 20 yoshingizda o'qishga o'tgansiz. Bir yildan so'ng 21 yoshingizda tatirovkali bilan sirli hovliga borib, odam ko'zli sigirni so'ygansiz. Bir yil kasal bo'lib yotib, keyingi yil, ya'ni 22 yoshingizda Toshkentga talaba bo'lib emas, haqiqiy qassob qiyofasida qaytgansiz. Ya'ni uylanishdan avval poytaxtda qassobchilik qilgansiz. Tarixingizda adashmayapmanmi? Voy, bu bularni Zarinaning o'limiga nima aloqasi bor? Uka, tushunmayapman. Shoshilmang aka. Menga iskvar deb qarayapsizmi? Miyamda bor aqlni ishga solib, xizmatingizni qilyapman xolos. Hozirgi sanadan hisoblasak, Toshkentga 25 yil burun kelganingiz rost. Ammo Zarina yanga o'lgan vaqtda siz poytaxtga kelganingizga 24, odam ko'zli sigirni so'yganingizga 23 yil bo'lyapti. Dushanba kuni Chorsuda o'tmishingiz hikoya qilinayotganda esa sirli voqeaga naq 24 yil to'lgandi. Bu dalillarga nima deysiz? Qo'shilaman. Boshini qashladi Nazar aka. O'lay agar yillarni hisoblashni nima foydasi borligini tushuna olmayapman. Xullaski, kasofat sigir 25 yil avval so'yilmagan dedim. Qassobning didasiga parvo qilmay. Mayli, 24 yil burun. Shu raqamlardagi xatolar uchun meni qotilga chiqarmoqchimisiz? Fojia yuz berganda 23, menga hikoya qilinayotganda 24 yil bo'lgan. Jinni pinni bo'ldingizmi? Yoki ustimdan kulyapsizmi? Qanday aloqasi bor aynan shu yillarning? Aniqlik kerak. Bitta xato barbod. Xo'p, endi aytarsiz, yillardan xato qilganim o'tgan yili jinoyatga bog'liqligini. Uzr aka dedim. Tajribali bo'lganim uchun aniq bir nima deyolmayapman. Muxtor akani siz haqingizdagi hikoyasini eshitib, kundalik daftaringizni o'qib, shundan boshqasiga aqlim yetmadi. Tentak ekansiz. Menga biror nima aniqlabdimi deb xomtama bo'rib o'tiribman. Xohlasangiz, jumboqni yetishga rostdan ham urinib ko'raman. Natija chiqmasa, mendan xafa bo'lish yo'q.
Zarina yangani fojiasiga bir necha shubha gumon yo'lidan yaqinlashaman. Surishtirganim sayin yaqinlashib boraveraman. Shubha gumon yo'llarim kamayib, oxir-oqibat bitta qoladi va qotil yoki o'limga sababchi shaxs kimligi aniq bo'ladi. Hozircha gumondagilar orasida siz ham borsiz. Yo'q, o'sha men emasman. Bosh chayqadi Nazar aka. Qotil bo'lganimda boshimni og'ritib yurmasdim bunaqa. U mashina kalitiga qo'l yugurtirdi. Illo buramadi. Menga bir umid bog'lab turardi chamasi. Siz emasligingizga ishonishimni xohlasangiz, savollarimga vijdoningiz haqqi to'g'ri javob bering dedim qat'iy qilib. Qanday savollar ayting uka? Yangani o'limida qo'li bor bir odamdan ko'proq shubhalanyapsiz. Uni birdan fosh etishga qo'rqyapsiz. Shuning uchun har tomondan ehtiyotkorlik bilan yondoshyapsiz. O'tgan yilga qaraganda fikringiz o'zgargan. Taxminim, to'g'rimi? Nazar aka sochini asabiy silab, mashina shiftga tikildi-da, uf tortdi. To'g'ri dedi u. Boshqalarga qaraganda bittasidan ko'proq shubhalanyapman. Hali bu gumonim haqida gapirishga erta. Avval amakingizga uchrashib, tatirovkali haqida so'raylik. Nega erta? Odatda ishimni osonlashtirish uchun nima bilsangiz, oqizmay tomizmay gapirib berishingiz kerak. Ishni tartib bilan uzoqdan boshlaylik, iltimos. Bo'lmasa, tuzalmaydigan xato qilib qo'yaman. Sizning asl maqsadingiz boshqa deb ko'rsatkich barmog'imni o'qtaldim. Zarina yangani o'limiga sababchi shaxsni sudga topshirish emas, sobiq qassob nozik barmog'imga bepisand qarab qo'ygach, maqsadim boshqa emas dedi. Yondashuv boshqa, sal boshqacha. O'rtada qotilni topishdan ham muhim sir bor. Ana endi o'zingizga kelyapsiz, Nazar aka. Menga bu ishdan yordam bersangiz, sizni katta mukofot bilan siylayman. Oxiri qanday yakun topishidan qat'iy nazar, ko'rgan kechirganlaringizni bir umr hech kimga gapirmaysiz. Kelishdikmi? Fikrimni aytayma. Faqat yo'q degan. Siz qotil emassiz, Nazar aka. Rahmat. Qo'l uzatdi. Biz qo'llarimizni qisib do'stlik izhor etdik. Shunga qaramay amakimga uchrashishimizdan oldin yana savollar berishim kerak. Sababi asosiy nishonda qolaverasiz. Axir siz bo'lmaganingizda yangi o'lmasdi. Sigir so'yganingiz tasvirlangan rasm ham rahmatlini qo'liga tushmasdi. Savollar bemalol dedim-ku. O'qishdan haydalayotganingizda nega universitet domlasini axtarmadingiz? O'shanda qattiq kasal bo'lganimi? Muxtor restoranda yaxshi gapirdi. Meni o'qishda qoldirishga hech kim harakat qilmayotgani ochiq ko'rinib turardi. Chu tushgandim. Sirli hovli egasi esa hech qanday o'qituvchi emas degan fikr boshidayoq kallamda bor edi. O'zimni o'zim sharmanda qilishda davom etishdan nima foyda? Tajrifkalini jinni deb o'ylaysizmi? Tomi to'liq ketmagan, telbiyada desak yarashadi. Shunaqa deysiz-u, sizga o'z davring qimmatbaho valyutasini, ya'ni qizil 10 so'mliklarni o'ylab-o'ylab o'tirmasdan tutqazganiga qarab savdoyligiga unchalik ishonmayman. Qizil 10 so'mliklar o paytda telbalarni ham sergaklantirgan salmoqli boylik edi. Pulini olmaganman. O'qishdan haydalmaslik uchun shartlashgandik. Suvni ko'rsatib sug'ormay ketgan ustasi farang tovlamachi demoqchimisiz? Umuman olganda shunday bo'lib chiqdi. Tan oldi Nazar aka. Hech qachon dedim men. Ustasi farang tovlamachi bitta qari sigirni so'ydirish uchun g'alati tomosha qo'ymaydi. Menimcha u allaqachon vafot etib ko'karib chiqqan. Men ham shuni aytamanda. Zarina yangani o'limida uni qo'li yo'q. O'yga toldim. So'ngra darhol dedim. Yana bir gapingizga shubham paydo bo'ldi Nazar aka. Siz gumondorlarni ikki guruhga ajratgansiz. Talabalik chog'ingizda sirli hovlida sigir so'yganingizdan xabardorlar va bundan umuman bexabarlar. O'tmishingizdan bexabar odam haqiqatdan ham Zarina yangi yashaydigan hovliga kelib, o'ldirib, qo'liga surat qistirib ketmaydi. Ha, albatta. O'tmishingizni biladiganlarchi. Ular shunday qilishi mumkin emasmi? Dedi Nazar aka. Ularga surat dalil deb daftarga yozganman-ku. Aynan mening hayotimdan xabari bor odam Zarinani boshiga yetganini surat aytib turibdi. Xabari bo'lmasa, qayoqdan chizadi o'sha suratni? Aytingchi menga. Yo'q, deya fikrimni jamladim. Yanada chuqurroq o'ylab ko'rishimiz kerak. Ulardan gumonsirashingizga
surat dalil ekan. Bu gumon xato ekaniga haykal dalil. Qanaqasiga? Uf tortdi Nazar aka. Shunaqasiga. Siz haykalni yaqinda topgansiz. Zarina yanga o'lganda haykal aynan o'sha uydagi devor orasida ekanini hech zoh bilmagan. Hatto siz ham o'ylab ko'ring. Hovli salkam chorak asr ilgari siz odam ko'zli sigirni so'ygan joy ekanini qotil qayoqdan biladi. Maqsadi xotiningizni o'ldirish bo'lsa, sizda yangalardan 3ta edi. Aynan 3-chi xotiningiz qurbonlikka tanlangan ekan, kelavani 1/3ini suratdan axtarish xato. Suratda nega o'tmishimdagi voqea chizilgan? Kim chizgan? Nima uchun bechorani qo'lida edi u? Sizningcha qotil Zarina yanga ikkalangiz qarg'ish urgan o'sha eski uyni sotib olganlaringizni bilganmi? Kim o'tmishimdan xabardor bo'lsa, ular ko'proq gumonda deb guruhga ajratishdan foyda yo'q. Bu o'sha uy ekanini tatirovkali kimsagina biladi. Buning uchun telba tezik nusxa shuncha vaqtdan beri tirik bo'lishi, sizni tanishi va allaqanday qasos istagida yashashi kerak. Savolimga aniq javob bermayapsiz. Suratda nega talabaligimdagi voqea tasvirlangan? La'nati rasm qanaqasiga aloqador emas. Aytmoqchimanki, talabalik kezlari boshingizga qop kiyib kelgan hovli shu ekanini qotil bilmagan. Shunga qarab Zarina yangi eski hovlini sotib olgani uchun o'ldirilmagan degan xulosa kelib chiqadi. Istaysizmi yo'qmi shunday Nazar aka? Xotiningiz o'ylaganingizdan butunlay boshqa sababdan o'lgan. Marhumaning qo'lidagi surat keyinchalik devor orasidan topilgan sigir haykali bizni chalg'itayapti. Kimdir qora sigirni so'yganingiz uchun xotiningizni o'ldirishga qasd qilganida Arofat yanga bilan Mahliyo yanga ham tirik yurmasdi. Fikrim shu. Gumon kimdan? Qotilning makoniga turli so'qmoqlardan borishimni aytdim. Gumondorlar hozircha ko'p. Marhum kursdoshingiz ham bu ro'yxatda. Asadullami? Ismini bilmayman. Siz bilan ijarada birga turgan tatirovkalini suratini olib qolgan, keyinchalik yo'qotib qo'ydim degan bundan 6 oy avval vafot etgan shaxs. Hech vaqoga arzimaydigan gumon bu. Nazar aka qo'l siltadi. Zarina o'lganida ko'rsatoshim shifoxonada yotgandi. Oxirgi yillari pashshaga ham azor bermaydigan yuvosh, halim, indamas odamga aylangandi. Necha yillardan beri kasal edi. 2 yil avval bir to'yda uchratganimda hassaga suyanib yurgan ekan. Qayerda ishlardi deysizmi? Qishlog'idagi o'rta maktabda muallim edi. Xo'p, tatirovkali kishi sizni mol so'yishga olib ketayotganida ko'rsatoshingizga o'z suratini qoldirishdan maqsad sizni xavfsizligingiz ekaniga e'tiroz bildirmayman. Mabodo noma'lum go'shadan tirik qaytmasangiz, suratni ko'rsatoshingiz militsiyaga topshiradi va tatirovkali ushlanadi. Nima uchun suratni topishga jiddiy kirishib, tatirovkali bilan shug'ullanmaganingiz esa e'tirozga loyiq. Axir mol so'yishga olib borgan odam sizni aldadi. O'qishdan haydaldingiz. Baribir o'qishdan ketishimni tushundim. Universitetning yuziga oyoq qo'yib, ko'p vaqtimni qushxonada o'tkazganim uchun go'r bo'larmidim? Bir yil to'shakda yotganimdan so'ng o'qishimni, tiklanishini xayolimni ko'chasiga ham keltirmadim. Toshkentga o'qishga borishim kerakmidi? Qassobchilik orqasidan pul topishgami? Maqsadni aniq qilishim shart edi. Murdani qo'lidan o'tmishingiz aks etgan rasm topilganidan keyin ham kursdoshingizni eslamadingizmi? Asadulla menga sevimli hikoyasini ko'p gapirardi. Bir qaroqchi umrida son-sanoqsiz jinoyatlar qilibdi. O'rmonda yursa, oldidan o'rgimchak chiqib qolibdi. Oyog'i bilan ezib tashlasa bo'larkan-u, indamabdi. Kel, shu o'rgimchakka azor bermay debdi. Vaqt soati kelib, qaroqchi o'libdi. To'ppa to'g'ri do'zaxga tushibdi. Kunlarning birida qarasa, yuqoridan o'rgimchak ipi tushayotganmish. Do'zaxdan qutulish uchun ipga osilibdi. Lekin boshqa gunohkorlar ham ipga tirmashib, jahannamdan qutulib ketayotganini ko'rib, "Bu meni ipim. Senlar tushlaring" deb baqiribdi. Shunda ip uzilib, qaroqchini o'zi ham do'zaxga qulab tushibdi. Umrida bir marta qilgan yaxshi ishi uchun berilgan savobdan ham foydalana olmabdi. Akutagava, dedim jilmayib. Nima? Peshonasi tirishdi sobiq qasobning.
Nima emas, kim deya bering Nazar aka. Siz Yapon yozuvchisi Aktugavaning hikoyasini mazmunini so'zlab berdingiz. Asadulla chetelliklarni kitoblarini ko'p o'qirdi. U kitobdan olib gapirgan ekanda. Shunday qilib ko'rsatishingiz, o'rgimchakini ham o'ldirishga jur'at qilmaydigan savob talab odam bo'lganmi? Ha, uning albomini titkilab, mana bu rasmni topganimda ham shubhalanmadim. U atayin yashirmagan. Rasm qishloqdagi uyning tokchasidagi jamadon ichidan tushib qolgan. Shu unutilgan. Zarina o'lganida rasm sariq chaqalik qiymatga ega bo'lmasdi. Rasmdan sizni umidingiz bormi yoki yo'qmi o'zi? Zarinani qo'lidagi qog'ozga chizilgan rasm kelavani birinchi uchi. Tatirovkalini fotosurati esa yo'l ko'rsatkich. Men fotosuratni katta ahamiyatga ega deb hisoblamayman. U siz ham sirni ochsa bo'ladi. Militsiya chizilgan rasmdan deyarli foydalanmadimi? Qora sigir afsonasiga ham qo'l silkidi ular. Haykalni topilganini organlardan yashiribsiz. Nazar aka, endi biz ancha qalin sirdosh bo'ldik. Haykal haqida boshqalarga gapirmaganingizning sababini aytasizmi? Hozirmi? Ha-da. Meni Skvar o'rnida ko'rarkansiz, yashirmangda aka. Oldin amakingizga uchrashaylik. Boya aytdim-ku, birovdan shubha qilayotganimni. Haykalni organdan berkitayotganimni, kimdan shubhalanayotganimni aytishim. Xullas, sizni ishingizga xalaqit bermaydi. Topshirig'imni bajaring, o'zim rozi qilaman. Gap aylanib baribir tatirovkaliga taqalyapti. Sizningcha, amakim 20 yil avvalgi bir bayramda tasodifan kadrga tushib qolgan ekan, atrofdagilarni nomma-nom aytib bera oladimi? Nazar aka nogohon zavqqa to'lib qo'l uzatdi. Besh tashlang. Amakingiz uni esda olmasligi aniq. Bu rasmda eslaydigan zo'r narsani ko'rib turibman. Shuni aytsa bas, o'tmishimning jumboqlaridan biri yechiladi. Nima ekan? Fotosuratga tikildim. G'ishli bino dedi Nazar aka, fotosuratga barmog'ini qo'yib. Bu bino hozir yo'q. Shuro davrida u qayerda joylashganini aytsa, ish ancha oldinga siljiydi. Shundan so'ng Nazar aka ketdi. Shanba kuni ertalab uning Nexia'sida qishloqqa Xudoyor amakimni huzuriga jo'nadik. Biznesmenni yonida o'tirib ketarkanman, yo'ldan ko'z uzmay o'ylardim. Men bilmagan ancha-muncha ma'lumot qassobga ayon. Niyati uchinchi xotinining qotilini yoki jazmanini fosh etish emas. Hovlidan topilgan izlar darak berayotgan yigit kim degan savol kechayu kunduz tinchlik bermayaptimikan? Birovdan shubham bor deb qaysi yigitni aytayotgan ekan? O'zining o'g'li yo'q, jiyanlari, amakivachchalarim ekan. Kechirasiz Nazar aka dedim unga. Mahliyo yanganing taqdiri nima bo'ldi? Yolg'iz yashayapti. Ko'rgani ko'zim, otgani o'qim yo'q. G'iring desam qamatadi. Bu uning shiori. O'ldirib qo'yishimdan qo'rqadi yaramas. Hoji Murod unga uylandimi? Qayoqda deysiz? Kundaligingizda Zarina yangani axloqidan gumonsirab nimalardir yozgansiz. Go'yo u ham Mahliyo kundash kabi uyga bir yigitni kiritgan. Zarina yanga sizni kelishingizni bila turib, nahotki begona yigitni chaqirgan bo'lsa, bunisiga ishonmayman. To'g'ri aytasiz. Bu fikrni tergovchilar ham o'rtaga tashlagandi. Kechasi kelgan yigit Zarinani tanishi bo'lgan, lekin o'ynashi ekaniga ishonish qiyin deyishgan. Aytganingizdek, mening yo'lda kelayotganimni bilgan holda jazmanini chaqirmaydi-ku. Qo'shnilar ko'chadagi gilos tagida turgan sharpani o'g'il bola ekaniga kafolat berishadimi? Nima balo, u qiz bola ham bo'lishi mumkinmi? Yalt etib menga qaradi Nazar aka. 20-30 yoshlardagi yigit ekanmi yoki yoshi kattaroq ekanmikan demoqchi edim. Yigit bo'lgan, jensi kiygan, bir qo'lini cho'ntagiga solgan, o'rta bo'yli. Bitta guvohni aytishicha u qo'lida qo'g'irchoq ushlab turganmish. Qo'g'irchoq? Ha, qo'g'irchoq. Kechki soat 11:00larda ko'cha bo'yidagi gilos tagida yigit nima uchun qo'lida kattakon qo'g'irchoq ushlab turadi? Guvohni ko'ziga qo'sha ko'ringan bo'lsa kerak. Biror qizni tug'ilgan kuniga sovg'a olib kelgandir. Qo'g'irchoq masxarabozlarnikiga o'xshagan besonaqa ekan.
Chiroyli, bejirim Barbi emas uka. Bu juda qiziq ma'lumot deb qo'llarimni chalkashtirib, pastki labimni tishlagan ko'yi miyamga zo'r berdim. Tunov kuni rahmatli kursdoshimdan bekorga shubhalanmadingiz dedi Nazar aka. Asadulla aka haqida fikr o'zgardimi? Menda bir zaif shubha bor. Tatirovkali telba olis qishloqdan kelib, universitetda o'qiyotganimi, qassobchilik qilib pul topayotganimi, o'qishdan haydalayotganimi, qayerdan ijarada turishimni, hammasini qanday aniqlagan? Menimcha, Asadulla uni tanigan. O'tgan yili Zarinani o'lishiga ular aybdor emas, biroq bir-birini tanigan bo'lishi mumkin. Asadulla yakshanba kunlari mardikorchilikka chiqib ketardi. Qayerlarda nima ishlar qilganini bir og'iz aytmasdi. Men bilan xushxonaga yur, yaxshi to'layman desam ham bormasdi. Tirik jonzotni so'yishlarga qarab turishni ongiga sig'dira olmasdi. Shoir tabiat inson edida bechora. Balki odam ko'zli sigirni so'yib, saranjonlashimni uyushtirishda kursdoshimning ham qo'li bo'lganmikan deyman-da. Xo'sh-xo'sh, hovli egalari befarzand o'tgan degan dalilga e'tibor bering. Ular hovli yumushlarini bajarishga chetdan odam, ya'ni mardikor chaqirishadimi? Chaqirishadi. Bir kuni qora sigirni so'ymasimdan oldin ham xonam bo'lmoq Asadulla sirli hovliga ishga borib qoladi. Qarasa, odam ko'zli sigir o'lolmay yotibdi deb og'izdan gapini oldim. Uy egasi bo'lmoq rassom ham, kursdoshingiz ham boyaqish jonvorning boshida parvona. Ehtimol ikki shoir tabiat yig'lashgandir. Oxir-oqibat sigirni so'yish kerak degan qo'rqinchli qaror qabul qilishadi. Jon berolmay necha kundirki azobda yotgan jonvorning bo'yniga tig' tortish kerakligini odamlar bilishmaydi deysizmi? Tushunaman. Sigir 10 yil ichida er-xotinning yakka yolg'iz ovunchoqlariga aylangan, odamdek bo'lib qolgan. Na iloj, boshqa chora yo'q edi. Shunda gap o'z-o'zidan qassobga borib taqaladi. Teatr rassomi sigirimni qandaydir go'shtxo'r qassob so'yib terisini shilib, ichak chavoqlarini ag'darishini istayman deydi. Kursdoshingiz esa sizni yosh qassob ekanligingizni, pul topishga qiziqishingizni aytadi. Rassom qo'shimcha ma'lumotlar so'raydi. Otangiz ham qassob ekanini, olis qishloqdan kelganingizni, bo'sh vaqtlarda esa qushxonada ishlab, keyinchalik ishga berilib, o'qishni o'lda-jo'lda qoldirganingizni, natijada hozir universitetdan haydalayotganingizni bilib oladi. Kursdoshingiz buni maxfiy sir yoki g'iybat deb hisoblamasdi albatta. Shuning uchun o'ylab netib o'tirmay, ipidan ignasigacha barcha ma'lumotlarni aytadi. Menimcha, rassom qasam ham ichtirgan bo'lsa kerak. Nima uchun deb Nazar aka mashina tezligini pasaytirdi. Kursdoshingizni g'aroyib yo'l bilan uyga olib kelib, sigirni so'ydiraman. Bu ishga bir tanishimni jalb etaman. Sen miq etmaysan degan. Faqat shu ish uchun qasam ichtirganmi? Ha, boshqa nima? Sizningcha sigir rostdan ham odam ko'zli bo'lganmi? Ko'z qorini tashlab qo'ydi Nazar aka. Hayron bo'lib dedim. Qiziq. Gap gapirdingiz-u, odam ko'zli ekanini o'zingiz aytgansiz. Men ko'rmaganman uni. Yo oddiy sigir edimi? Keling, bir-birimizga yordam beramiz. Shundoq ham sizga yordam beryapman. Aytmoqchimanki, dedi Nazar aka, hayotimda ro'y bergan voqealarni tagiga yetib borish uchun har tomondan birga o'ylab ish olib boramiz. Oqibat haqida kelishdik. Kim qotil bo'lib chiqishidan qat'iy nazar, indamaysiz. Aniqrog'i menga qo'yib berasiz. Dunyoda odam ko'zli sigir yo'q. O'sha kecha men gipnoz qilingan bo'lishim ham mumkin. Bunga nima deysiz? Insonni qotirgan bo'ldim. Sabab, o'tmishingizni o'zimcha tasavvur qilganim haqida avval bir nima deng. Shubhamni davomini yaxshi tasavvur qildingiz. Gap yo'q sizga, dedektiv. Sigir odam ko'zli bo'lmagan. Gipnoz ham qilinmagansiz. Asadulla akadan tashqari xushxonadami, universitetdami? Siz haqingizda rostamga ma'lumot berishda gumon qilsa bo'ladigan yana kimdir bormidi? Nazar aka yelka qisib, qaysi biridan shubhalanaman dedi. Meni taniganlar qancha edi, eh-he.
rassam o'zini peslikka olib, birortasidan pismiqlanib so'ragan bo'lsa, aytsa aytgandir. Kursdoshingiz fotosuratni yo'qotib qo'yishi biroz shubhali xolos, deya e'tiroz bildirdim. Fotosuratni umr bo'yi daraga bo'lmagan, hatto xotiningiz o'lib, yonidan sizning mutxish kechangiz tasvirlangan chizma rasm topilganda ham Asadulla aka jam. Fotosurat esa yo'q edi. O'limidan keyin uyiga borib, bir tikilashda topib oldingiz. Nima demoqchisiz? Shubham zaif emasmi? Shunday bo'lib chiqqanda, yangani o'limiga bog'liqligi bo'ladi deysizmi? Yo'q-da. Men kulib bosh chayqadim. Nega kulasiz? So'radi Nazar aka yo'ldan ko'z uzmay. Qiziq odamsiz-a Nazar aka. Kalbasa sex, kushxona, go'sht rastalari, oziq-ovqat do'koni ochgan sizdek salobatli, jiddiy kishi 24 yil burungi suratning izidan tushib, sarguzashtga talabgor. Goh undan, goh bundan shubha qiladi. Daqiqa sayin o'zgaradi. Bir to'xtamga kela olmaydi. Shoshadi, hovliqadi. Bilasizki, yangani tatirovkali kimsa, ya'niki sirli hovli arvohlari o'ldirmagan. Rasmga chalg'iyapsiz. Ja bo'lmaganda sizni rasm bilan chalg'itishyapti. Aytganday, oziq-ovqat do'konlaringiz nechta? Bitta, Yunusobodda. Ikkinchi xotiningizga xatlab bermaganmidingiz? Undan keyin yana ochdim. Ko'paytirmoqchimisiz? Yo'q, charchadim. Odamlar ellik talab do'kon ochib ham charchamaydi, aka. Biznesingiz xuddi universitetga o'qishga kirgan holda qassobchilik bilan shug'ullanishga o'xshab ketarkan. Kechirasiz-ku, ya shaxsiy hayotingiz ham. Xotin talabga javob bermasa, boshqasini olish kerak degan g'oyaga berilgansiz. Bundan boshqacha yashamaslikka sabrim chidamaydi deysiz. Talabga javob bermaslikning sabablari orzularning ushalmasligimi? Nima? Ota-ona, farzandlar, pochchalar, qaynilar hamisha ham orzudagidekmi? G'oyangiz g'oya ekan. Boshqa yaqinlarni ham kimlargadir almashtirish kerakmi? Yana men nishonda. Gap nishonda emas, aka. Nishonlar million million. Shuda. Ular orasidan aynan men nishonda. Gap sababda sizni nima qiynayotganini bilib turibman. Murdaning yonidan sigir so'yganingiz tasvirlangan rasm topilgan ekan. Balki masligingizda yangaga gapirib bergandirsiz, a? Yana yolg'izlikdan zerikib rasm chizgandir. Militsiya baxtsiz hodisa bo'lgan degan taxminni ham olg'a suribdi. Bekorga emas. Yangi uyga kirgan begona yigitdan o'zini himoya qilish uchun pichoq ko'targan. So'ngra zinadan yiqilib, pichoqni o'ziga sanchib olgan bo'lishi mumkin-ku. Uyga ba'zan bo'kib ichib kelganman. Boshimga qop kiydirganini gapirganimni umuman eslolmayman. Gapirganimda ertasigami, biror kunmi so'rardi-da. Surat to'noq rassomning ishi edimi yoki professionalnikimi? Bog'cha bolasiga o'xshab chizgan. Chizgan odam rassom emasligi aniq ekanda. 100%. Havoni qo'li bilan kesdi Nazar aka. Uzr, boyaga gapimiz chala qoldi. Modomiki sigir odam ko'zli emas ekan, nima uchun o'sha tomosha uyushtirildi? Aksincha, odam ko'zli g'aroyib sigir bo'lganda-chi? Boshingizga qop kiydirib, antiqa usulda hovliga olib borishlari shartmidi? Kursdoshingiz sigirni ko'ribdi, ammo u qaysi uyda ekanini aynan sizdan sir saqlashga jazm etibdi. Nega sigirni ko'zlarini bog'lab, bo'yniga tiq tortishmadi? Shunday qilsa, sigirni ko'zlari odam ko'zli ekanini tush ko'rarmidingiz? To'g'ri aka. Hovlini-yu o'z shaxslarini yashirishdan maqsad nima edi? Kursdoshingizga shu bois qasam ichtirishdimikan deyapman-da. Zarina yangiga sovg'a qilgan uyingizda ham bir sir bor. Sir mistikaga doir emas, telbalik bo'lib chiqishiga ko'proq ishonaman. Telbalikdan hayron qolmayman. Hayronligim bu kursdoshingizning aloqador bo'lib chiqishi. Siz haqingizda rassomga bergan ma'lumotlarini, odam ko'zli sigirni ko'rganini, uyni manzilini ham bilishini, bularni umrbod ichida saqlab yashashi. Xullas, atala, hammasi ataladek aralashib ketgan. Zaif shubhangizni tegirmonimga tashlab ko'rib deymanki, gipnoz bo'lmaganmi? Bo'lmagan. Kashpirovskiy, chumak deganlari chiqqan damlar edi.
Men gipnozchilardan qo'rqar edim. Asadulla shuni ham rassomga aytgan bo'lsa, boshimga qop kidirib, gipnoz qilishdimikina? Oqibatda oddiy sigir ham ko'zimga odam ko'zli bo'lib ko'ringandirdi. Menga buning farqi yo'q. Qiziqtirgani sigirni g'aroyib usulda so'ydirgani. Qassob chaqirib, so'ydirib qo'ya qolinadi daxir. Tomosha kimga, nima uchun kerak edi? Biz ancha yo'lgacha jim ketdik. Universitetda g'alati felli birorta ham domlani eslolmaysizmi deb so'radim. Jinnilar, har qanday universitetda topiladi, javob berdi Nazar aka. Rahmatli Asaduladan shubhalanayotganimga vijdonim qiynalyapti uka. Siz ignadek gumonimni tuyadek kattalashtirib yubordingiz. Rassom telba bo'lgani uchun o'zicha tomosha qo'yishi haqiqatga yaqin. Uning tomoshasi yu Asadullaning sir saqlashi aslida Zarinaning o'limida rol o'ynamaydi deb o'ylaganim uchun ham foto suratga jon jahdim bilan yopishganim yo'q. Yuragimda bitta savol jaranglaydi. Jaranglab to'xtamaydi. Kim u? Kim o'sha? Kim? Yangani qo'lidagi qog'ozga rasm chizgan odammi? Albatta-da. Shunga qaramay biz hozir chizilgan rasmning emas, tatirovkalarining foto surati izidan ketyapmiz. Jinoyatni fosh etish uchun kerak bo'lsa, gugur cho'pini ham izidan yuguradi odam. Boraveraylik, aytdim-u. Amakingiz menga g'ishli bino qayerda joylashganini aytib berolsa, ish oldinga siljiydi. Tatirovkalarning fotkasi borligini boshda nega yashirdingiz? Maqsad miyamni qizdirib, ko'proq ishlatishmidi? Men nayranglarsiz ham ijod qila olaman. Nazar aka, seni qarayu degan ma'noda nigoh tashlab, o'zingizchi dedi. Muxtordan eshitgan kuningiz nega dotlamadingiz? Muxtor akani sotmoqchi emasdim-u, bir gapni aytishga majburman. U kishi bu ishga aralashmasligimni, xavfli ekanini maslahat berdi. Tavba, shuning uchun hammasini osongina bo'ynimga ilib, orani ochiq qilmoqchi bo'ldingizmi? Mutlaqo noto'g'ri. Aksincha, endi mendan qutula olmaysiz. Muxtor Dovdir o'zini soyasidan ham qo'rqadi. Ichganda jo'shadi, ichmaganda qunishadi. Ko'rdingiz tariximni qanday berilib hikoya qildi. Kayfi tarqagach, butunlay boshqa odamga aylanadi qoladi. Nazar aka, Zarina yangani qismatiga-yu, sizning talabalik chog'ingizdagi voqeaga qattiq qiziqib qoldim. Bir o'yinni qurboni sifatida o'zingiz ham jinnicha o'yin qilyapsiz-a? Shunday emasmi? Men bu o'yinda kimman? Rostdan detektivmanmi yoki qarmoqqa ilingan xurakmanmi? Ey, kulmang. Fotosuratdan o'zi gap ocharmikan deb seshanba kuni indamadim. Kundaligingizni o'qib chiqib, sizga tashxis qo'ymoqchi edim. Mana qo'ydim. Tashxisingiz qotillikda qo'li bor degan sindrommi? Lekin xudo saqladimi? Xudo saqlamasa yurarmidik, hurmatli xususiy iskovar. Keyin to'ng'illadi xurak emish. Jurnalistlar gapni ham boplaydi-da. U holda men qarmoqni ignasimanmi? Nexia asfalt yo'lida soatiga 120 km tezlik bilan ilgarilamoqda edi. Olis ufqqa cho'zilgan yo'lning bo'm-bo'shligi tezlikni his etishga xalaqit berardi. Yo'l chetidagi daraxtlarni soyalab yurgan qo'y-qo'zilarni tomosha qilib ketardim. Unda-bunda uchraydigan dehqonlar tarvuz qovun sotib o'tirishardi. Quchoqqa sig'maydigan tarvuzlardan xarid qilib yo'lda davom etdik. Asadulla akani xudo rahmat qilsin. Menimcha u kishi tatirovkalik kishini ham tovog'i bo'lmagan. Birinchi aytgan variantingiz to'ppa-to'g'ri aka. O'rgimchakka ham ozor berishni xohlamaydigan inson sizni fojiangizga panja orasidan qaraydimi? Xo'sh, kursdoshingiz siz ta'riflagandek halim va xudojo'y ekan. Zarina yangi o'lib, yonidan qop kiygan qassob rasmi topilganda har qanday qasamga qarab o'tirmasdi. Hech ko'rmasa, sirni ochuvchi nimadir yozib qoldirardi. Yangi o'lgandan keyin Asadulla aka 6 oy yashabdi. Bu muddat uning begunohligiga xizmat qiladi. Behosat uyingizdagi fojiadan avvalroq vafot etganida boshqa gap edi. Halimdek xudojo'ylik qasamni buzishga yo'l qo'yadi deysizmi? Qasam ichgan bo'lsa, odam ko'zli sigirni va hovlini sir saqlashga qasam ichgan. Sizni yoki yaqinlaringizni o'ldirib ketsa ham sir tutaman demagani aniq. Chunki bunday ont ichish
Halimlik u xudojo'ylik qoidalariga to'g'ri kelmaydi. Qisqasi, Asadullani aybi yo'qmi? Aybi yo'q dedim. Siz va u kishi jami 2 ta gumondor ro'yxatdan o'chirildingiz. Ko'p o'tmay, bolaligim kechgan qishloq quchoq ochdi. Odamlar mashinaga sinchiklab qarashar, hovlardan chiqqan itlar 30-40 qadamcha vovullab chopar, bolalar esa qochinglar, mashina kelyapti deb yo'l chetlariga tizilishar edi. Ko'cha adog'idagi eski yog'och darvoza ortida yong'oq, o'rik, teraklar qad rostlab turardi. Amakimning kelini mashina ovozidan sergak tortib, ro'mol uchini o'ynab eshikka chiqqandi. Meni tanib, darhol hovliga bosh burib, "Ota, bu yoqqa qarang, Toshkentdagi jurnalist qaynim keldi," dedi. Xudoyor amakim ko'rindi. Shuro davrida texnikumda jismoniy tarbiyadan dars bergan amakim hali hanuz tetik, bardam, quvnoq edi. Biz quchoqlashdik. "Toshkentda non yeysan mo'zi? Ozib ketibsan-ku." Yelgamga qoqdi amakim. Nazar aka oppoq soqolli barvasta cholga ehtirom ila ikkala qo'lini berdi. "Assalomu alaykum, otaxon. Bardam baquvatmisiz?" Biz olma ostidagi pastak chorpoyaga cho'kdik. Hovlining bir tarafi daraxtlar bilan qoplangan, soya salqin edi. Kungay tomondagi polizda palaklarga oftob urib, hatto kesaklari ham ko'zni qamashtirardi. Amakimning kelini dasturxon yozib, katta-katta tandir non, paxta gulli choynak piyola, qand qurs, uzum, olma qo'ydi-da, quvida tayyorlangan saryoh keltirdi. Biz bir piyoladan choy ichib, yumshoq non kavshadik. Poytaxtdan qanday muammo bilan kelganimizni sekin tushuntirdim. Nazar aka bemalol deb boshini ohista silqigan edi. Uchinchi xotinining o'limi xususida ham qisqacha so'zladim. "Hazilmi bu?" Sariq metal tishlarini namoyish etdi amakim. "Odam ishonishi qiyin. Boshqaga borga o'xshaydi-yo. Muxtor Soliyev esingizdami? Sport va hayotning muxbiri edi," dedim. "Hozir viloyatiga ketib, gaz neft konlari boshqarmasi gazetasi ma'naviyat bo'limida ishlaydi. Toshkentda ijod qilgan kezlari sizni bir emas, 3 marta gazetaga chiqargan. Shu desangiz, o'sha davrdagi eski fotosurat topilgach, Nazar aka Muxtor akaga ko'rsatgan. Muxtor aka odamlar orasidan sizni tanigan. Keyin Muxtor aka menga qo'ng'iroq qildi. Shu tariqa Nazar aka bilan tanishdik. Hech hazil joyi yo'q, yoki mo'jizaviy jihat ham yo'q. Men yordam bera olmayman, bu ish keldi. Nima dedingiz, mehmon? Oradan qancha yil o'tganini bilasizmi?" "Aniq bilaman," dedi sobiq qassob. 24 yil. Endi shuncha yo'l bosib kelib, sizdan yordam so'rab turgan joyimiz. Qo'limdan kelsa yordam nima bo'pti?" Qulochini yozdi amakim. Nazar aka tetirovkalini fotosuratini uzatib, "Bundagi odamlarni eslolmasingiz mumkin," dedi. "Sizdan umidim, qayerda rasmga olinganini aniqlab bersangiz." Muxtorga ham rasmni shu ma'noda ko'rsatgandim. "Mana bu odamlarni taniysizmi?" deb so'raganimda ahmoqlik bo'lardi. Amakim suratni ko'ziga yaqin uzoq qilib ancha tikildi. Biroq qoshlari ostidagi bir juft ko'z yiltiradi. "Rasm Toshkentda olingan, ammo 1-may kuni emas," deb soqolini siladi. "Maydon ham deya olmayman. Parad tugagan payt shekilli. Biz yana qayerlarga borardik? Jismoniy tarbiya institutiga, pedagogika texnikumlariga, sport maktablariga, stadionlarga. Eh, aniq joyini aytishim kerakmi, mehmon?" "Barakalla, otaxon," quvondi Nazar aka. "Maydonmi, institutmi? Bo'lganida boshqalar Toshkentdayoq aniqlab berishadi. Siz talabalar safidan orqaroqdagi Hovanovi bir chet ko'ringan g'ishti binoga e'tibor bering. Hozir bu bino buzib tashlangan. Uni eslasangiz, mo'jiza yuz berardi." "Ko'zim yaxshi o'tmayapti," dedi amakim fotosuratini yuqoriga ko'tarar ekan. "Hozir chorasini topamiz." U uchoq boshiga xitob qildi. "Mag'firat, o mag'firat." Ichkari uyga kirib, tokchadan meni ko'zoynagim bilan Abbosni lupasini olib chiq. Amakimning kelini xayol o'tmay ko'zoynak va zarrabin keltirdi. "Yordamni mendan so'ragan ekansiz, mehmon, bosh ustigada." Nafaqaydagi o'qituvchining ilhomi jo'shdi. "Gumondagi odam shumi? Ko'zlarga qarab sog' emasligidan sizlarni ogohlantiray. Bu esa men. Moskva olimpiadasidan so'ng formamni yo'qotmagandim o'shanda. Qaranglar kelbatimni.
Bular ixtiyor, Begzod. Eh, ko'pchiligini oti esimdan chiqibdi. Gumondagi odam oldiginamizda turibdi. Orqaroqda esa g'ishli bino. G'ishli bino? Yo'q. Bu texnikumlardan biri emas. Gumondorni yonidagi marmar burchagi adashmasam favvoraniki. U yerda favvora bor. Favvora bor? Esladim men, esladim. Qayer domla? Do'riladi sabri tugagan Nazar aka. Talabalarni teatrga olib borgandik. Bu yer drama teatrini old tomonidagi favvora joylashgan istirohat maydonchasi. Texnikumdagi musobaqadan to'g'ri teatrga jo'nagandik. Osiyo ko'chasidagi kichik drama teatri. Esladingizmi? Ha, xuddi o'sha dedi amakim. O'choq boshida jaz-juz ovozi eshitildi. Nazar aka yostiqqa bahuzur suyandi. Shunaqa bo'lib chiqishini kutgandim. Xudoyor aka, katta rahmat deb minnatdorchilik bildirdi. Toshkentga borsangiz bir hafta mehmon qilaman. Rahmatli xotinga sotib olgan uyimizni avvalgi egasi teatr rassomi bo'lib chiqqanidan so'ng mana bu fotosurat topildi. Rassom Osiyo ko'chasidagi kichik drama teatrida ishlagan. Kechasi boshimga qop kiydirib, rassomnikiga olib borgan tatirovkali kishi rasmga tushgan joy ham o'sha teatr oldi emasmikan deb o'ylab qolgandim. G'ishli bino haqida taxminlar aytilgandi. Mana isbotlandi. Tatirovkali kimsa teatr oldida nima qilib yurgandi? Sezishimcha u aktyor bo'lgan. O'lgan xotinim Zarina esa teatrga borishga juda-juda qiziqardi. Bu bilan nima demoqchisiz dedim men. Zarina 3 marta men bormayman deb bahona qilganimda o'zi yolg'iz ketardi. Ko'pincha Osiyo ko'chasidagi kichik drama teatrga borganini aytardi. San'atga qiziqmaydigan to'pori qassob bo'lib ko'ringanimga qaramay, Toshkentdagi teatrlarning ro'yxatini taxlab tashlayman. Tushunyapman. Shuning uchun so'rayapman-da Nazar aka, bu bilan nima demoqchisiz? Kalavani uchi topildi. O'zingiz ham buni sezdingiz. Yangani o'limida drama teatri aktyorlardan birining qo'li bor demoqchimisiz? Shuncha yildan so'ng qanday qilib sarguzashtingiz bilan yangani qismati teatrda bog'lanadi? Teatr o'limga mahkum etish byurosi. Hech o'xshatmayapman-da aka. Shoshilmang, shoshilmang uka. Nazar akaning ko'zlari qisildi. Meni rassomni uyiga olib borgan tatirovkali aslida yo'q odam. Ya'ni teatr rassomning rostdan ham o'shanaqa telba tanishi bo'lmagan. U teatr aktorining sahnadagi roli, obrazi, obrazi. Aktyor bilan rassom birga ishlashgan, meni ahmoq qilib o'yin o'ynashgan. Nima deyishadi buni? Repetitsiyami? Realistik shoumi? Xullas bu nusxa teatrga kelgan sportchi talabalarni oldida o'ddayib tasodifan rasmga tushmagan. Teatrga ham boshi aylanib borib qolmagan. U o'zi yaratgan tatirovkali kimsa obrazini ko'chada ham bemalol sanab yurgan. Mukkasdan ketgan aktyor. Mukkasdan ketgan narsa nima? Tushunmadim amakim. Shu o'z kasbida rolimi, obrazimi, ijodimi? Lekin fotosuratni nega teatrdagilarga ko'rsatmadingiz dedim men. Balki birortasi aktyorni topib berarmidi? Navbat xuddi shu ishga. Javob berdi Nazar aka. Tatirovkalining yuzi niqob qilingan. U grimda. O'ziga ishongani uchun ham Asadullaga rasmini bemalol tashlab ketgan. Talabaligimda militsiyaga borganimda yoki yaqin o'rtada teatrga to'ppa tusundan borganimda bir ish chiqmasdi. Domlanikiga kelib yutqazdimmi? Faqat yutdim. Hamma ishning vaqti soati bo'ladi. Daho ekansiz deb maqtadim. Daho emasman-u, bir yildan beri jim o'tirmadim. O'ylandim, izlandim, kechalari uxlamay chiqdim. Oxir oqibat Xudoyim taolo sizlarni yubordi. Yordamingiz cheksiz. Oradan yillar o'tib, yangi o'sha aktyor ishlagan teatrga tomoshaga tushgan ekan. Keyinchi, telba aktyor tirikmi? Sirli sigir so'yilgan hovlini sotib olganingizni bilib, uy bekasini o'ldirganmi? Nega? Nima uchun? Savollarni qalashtirmay turing. Kimdir Zarina bilan teatrda tanishib, qayerda yashashini, meni nima ishlar qilishimni, tarjimai hollarimizni bilib olgan. U teatrni telba aktyori bilan telba rassomi talabaligimda ustimdan tomosha qo'yganidan xabardor. Rassom esa o'lgani aniq. Tatirovkalini hayotligida ham umuman ishonib bo'lmaydi.
Teatrda boshqa odam bor. Yosh va bo'lajak. Nima desam ekan? Xuddi men bilan sichqon mushuk o'ynagan xodimlarga o'xshash bo'lajak telba. Savdoyi. Ular Zarinani o'ldirmagan bo'lib chiqsa, hayron qolmayman. Lekin o'tmishim tasvirlangan rasmni chizishgan. Erini tarixi shu deb. Teatr odami qotil bo'lmasa ham, Zarinani o'limiga qandaydir aloqador. Teatrdagi odamni topib, obdon gaplashib, ko'nglimni xotirjam qilishim kerak. Agar xotinni o'limiga sababchi ekanini payqasam, militsiyaga beraman. Bir yo'li ikkita jumboqni yetishga bel bog'labsiz-da, dedi amakim suratdan ko'z uzmay. Ha, bu yog'i o'ta sirli detektiv asar bo'lib ketdi. Men nazar akani taxminlariga xayrixoh bo'lmadim. Nahotki siz gumon qilayotgan, hozircha mendan nomini sir tutayotgan odamingiz teatrda ishlaydigan, haligacha kimligini noma'lum nusxa bo'lsa. O'ylagandimki, u siz uchun ancha qadrli, hattoki jigaringiz. Nazar akani rangi tusi o'zgarib, ko'zlari bir zumga qonga to'ldi. So'kib yubordimmi, uzr? O'ylab gapiring, nega u menga jigar bo'lar ekan? Jigar degan so'zni avaylab ishlating, uka. Nazarboy to'g'ri aytadi. Mehmonnikini ma'qulladi amakim. Jigar, jigar. Amakim Zarabinni fotosuratga tutib, bir so'zni chaynab, jiddiy tortib qoldi. Keyin alanechuk to'lqinlanib so'radi. Nazarboy, odam ko'zli hayvon borligiga ishonasizmi? Ishonmayman, dedi sobiq qassob. O'z ko'zim bilan ko'rgan bo'lsam ham ishonmayman. Sigirni so'yganimdan keyin bir yil kasal bo'lib yotishimdan ham xulosaki, o yerda menga jodu-podu nimadir qilingan. Menga hamma narsa allambalo bo'lib ko'ringanini bejiz emas. Haykal, kesilgan tut, Yunusoboddagi teleminoridan tashqari, deb luqma tashladim. Faqat ular haqiqiy edi. Sizga haykalni bir ko'rsatishim kerak-da, dedi Nazar aka alam bilan. Albatta, dedim qo'limni ko'ksimga qo'yib. Meni yollagan kim? Uning tatirovkasini odamni ko'zi dedingizmi, mehmon? Amakim Zarabinda kuzatishdan to'xtamadi. Ha, o'ng qo'lini boshmaldog'i bilan ko'rsatkich barmog'i birikkan yumshoq joyida. Tatirovka telbasida yo'q, deb to'g'ri aytibsiz. Bu boshqa odam. G'aroyib sigir ham yo'q narsa ekaniga aldoqchining tatirovkasi misol bo'ldi. Boshqa odam deysizmi? Nazar aka bahaybat gavdasini og'ir ko'tarib o'tirgan joyida suratga engashdi. Boshqa emas, aniq uning o'zi. Afti umrbod esimdan chiqmaydi. Tatirovkasiga bir qarangchi. Zarabinni fotosuratga tutgan Nazar aka peshonasini tirishtirdi. So'ng tizzasiga mushladi. Qo'lidagilarni menga uzatarkan, voy ablah aktyore, dedi. Tatirovkasini ko'ring, la'natini. Milisa ham lupa bilan yaxshilab tekshirmagan. Aytdimki, bu hammasi o'yin, jirkanch o'yin. Zarabindan sinchiklab tikildim va nimani ko'rding deng? Yillar to'foni olislarga uchirib ketgan nusxaning o'ng qo'lida quyosh nur sochib turardi. Bir qarashda odamni ko'ziga o'xshatish hech gap emasdi, ammo u oftobning xiyol cho'zinchoq surati edi. 24 yil burun o'ng qo'lida ko'zning rasmini aniq ko'rganmisiz, deb so'radim. Quyosh emasmidi? O'lay agar quyosh emasdi. Ko'ksiga mushlab urdi sobiq qassob. Qorong'ulikda turganimiz ham yo'q edi. Mast ham emasdi axir. Uning qo'lidagi tatirovka odamning ko'zi edi. Ko'rdingizmi? Ular meni o'yin qilishgan. Hech kim ishonmaydi. Aldayapsiz deganim yo'q. O'x tortdi amakim. U haqiqatdan sirli odamga o'xshaydi. Sirli bo'lganda qandoq? Men bilan chorak asrdan keyin ham o'yin qilyapti. Tirik bo'lsa, yib tashlayman padar la'natini. Varkutada 40 yil burun tatirovka qildirganman degandi. Varkutada nima qiladi? Qamalganman demoqchi bo'lganda, qamalganlarni militsiya oson topadi, dedi amakim. Teatrda ish chiqmasa, militsiyaga boring. Bugungi natijalarni dasturxon qiling. Mag'firat yangamning oshini mazza qilib yedik. Amakim bizni davralarda erkak kishi bir tavoq yog'li oshni ko'rdim demasdi-ya, Nazarboy, deb to'y ma'rakalarida osh yeyish haqida so'z ochdi. Erkak tavoqqa qo'l cho'zsa, bir kabgir olar ekanda, og'zini o'ng tomonidan chapiga qarata qart yurgizib,
oshni og'ziga joylarkan. Lablar yog'dan yaltirab, lonchlar shisharkan. Baqvat odamning kasallikka chalinishi ham, qarib kuchdan qolishi ham osonmas dedi Nazar aka. Kampir o'lib 92 yoshida uylangan, 93-da o'g'illi bo'lgan boboylarni bilaman. Chumchuqqa o'xshab ovqat yeydigan, bir bo'lak qo'y go'shtiga lahoslanib qoladigan hozirgi qiltiriq yigitchalar 60-ida xotini o'lsa, uylanib o'tirmaydi. Nimjon organizm chollik davrining issiq sovug'ini ham uzoq ko'tarmaydi. O'ladi, ketadi. Peshonaga yozilgan ajal oxirigacha yetmaguncha banda suv ostida bo'lsa ham yashayveradi. Gapni yomon oldingiz, Nazarboy, istehzoli kulimsiradi Xudoyor amakim. Bor gapni aytdim-da. Nazar aka farosat hamqadar ekanini bildirib qo'ydi. Kampirning o'rnini na farzand, na kelin bosadi. Ariq bilan tol, kampir bilan chol deyishgan. Momomiz 2 yil avval o'tib ketgan. Shivirladim men. Uzr domla dedi Nazar aka qizarib. Keksayganda uylanish unchalik shart emas, to'g'ri. Yoshlikda uylanmaslikning esa iloji yo'q. Yosh odamning nevara chevarasi kelini bo'lmasa, bu yog'i yoshlikda gunoh ishlarga aralashib qolish ham mumkin. Xafa bo'lmang, gap keldi dedi amakim. Ko'p marta uylanishni yomon ko'raman. Ko'pincha bolali ayollarni eri o'lsa, qaytib turmush qurmay umrini farzandlarga bag'ishlaydi. Bu borada sabrni ayol zotidan o'rganish kerakmi deyman-da? Xotin qo'yib, xotin olishdan, ajrashishlardan iloji boricha saqlanish kerak. Falonchi ikkinchi marta uylanibdi degan gaplar yaxshi emas. Rostini ayting, xotin tirik, farzandlar bor. Ularni ko'zingiz qiyib, yana uylanganingizdan afsuslanganmisiz? Afsuslanganman dedi Nazar aka. Yomon qattiq afsuslanganman. Uchinchi xotinim mening kasofatimga o'lib ketgan bo'lib chiqsa, buning vijdonga azob berar tomonini aytishga til ojiz Xudoyor aka. Gap o'zanini ovqatga burdim. Ko'p ovqatlanish har qanday odamni kasal qilishdan dalillar keltirdim. Toshkentga qaytar mahal amakim birovga qasd qilgan nokaslarga Allohning o'zi jazo berishini duosida so'radi. Nazar aka avvalgidan da badqovoq, g'amgin, tushkun holda o'tirdi neksiyasiga. Siz o'zi kimdan gumondasiz, a? Qo'yniga qo'l soldim yo'lda. Qotil kimligini bilarsiz chog'i. U sizga begona emasga o'xshaydi. Jigar degan so'zdan bekorga cho'chimayapsiz, Nazar aka. Shu gapga rosa yopishdingizda dedi sobiq qasab. Ha, qo'rqiyapman. Ish qilib oxiri bahayr bo'lsin deb 100 martalab takrorlayapman. Ko'ngliga tegmasin deb savol bermasam, yoningizda yurganimdan nima foyda? Xudoyor amakim bilan uchrashtirdim. O'tmishdagi sirni salkam ochdik. Endi tuya ko'rdingmi yo'q deb xayrlashamizmi? Yo'q. Siz jurnalistsiz. Xo'p, men jurnalistman deylik. Shuning uchun qutilolmaymanmi? O'ylagandimki, mendan iskuvar chiqarmoqsiz. Teatrga o'zim borsam eplolmayman. Siz borasiz. Gazetani bahona qilasiz. Iltimos, shu ishni oxirgacha yetkazing. O'z hisobingizdan ta'tilga chiqsangiz, xarajatlarni to'layman. Puldan muammo bo'lmaydi. Teatrda yechim yo'q dedim mashina tutquchini ushlab. Oila a'zolaringizni biridan shubhalanganingiz uchun bundan buyog'iga militsiyasiz ishlayapmiz. Haykalni ham organdan shu sabab yashiryapsiz. Nazar aka, siz bilan dunyoni narigi chekkasiga bo'lsa ham boraman. Bormagan nomard, faqat rostini gapiring. Qaysi oilamni gapiryapsiz? Hozir sizda bitta oila qolgan. Xotinimdan, Arofatdan shubhalanyapsizmi? Yo'ldan ko'z uzmay so'radi Nazar aka. Yo'q. Arvoh urg'ur bo'lmasa kimdan? Nazar akaning batqovoq turk tarofati zuhur qildi. Boshqa yaqin odamingizdan. Qaynilarimdanmi? Qaynilaringizni hurmat qilmaysiz Nazar aka. Ularni hurmatlari bo'lganida Arofat yangani ustiga bir emas, ikkita xotin olarmidingiz? Achchiq gap, ammo ular mendan nafratlanadi degan ma'no ham bor gapingizda. Har holda 3 marta uylangan pochchadan faxrlanishmaydi-ku. Qaynilarim meni uylanishlarimdan nafratlansa, Zarinani o'ldirgan bo'lishlari mumkinmi, yo'qmi? U holda haykal topilganidan so'ng menga emas, militsiyaga chopgan bo'lardingiz. Qaynilaringizni qamalishi sizni tashvishlantirmayaptimi?
Qolaversa ularingiz zullohlik qilishgan edi dedi. Zarina yangadan avval Mahliyo yanga allaqachon o'lib ketardi. Talabalik chog'laringizda sirli sigirni so'yganingizga kelsak, qaynilaringizni sirli o'tmishdan xabardorligiga ishonaman. Oila a'zolaringiz esa qaynilaringizdan ko'proq biladi bu tarixni. Tentak pentakmisiz? Mashina tormozni bosdi Nazar aka. Nexa yo'l yoqasidagi zovur labida to'xtadi. Indamasam, kimni qotilga chiqaryapsiz? Qizlarimnimi? Ulardan birini gumondorlar ro'yxatiga tirab qo'ydim. Qaysi qizimni? Ko'zlarini ola kula qildi Nazar aka. Qaysi biri ekanini bilmayman. Uchinchi xotinining o'limida birinchi xotinning ikki qizidan biri aybdor bo'lishi haqiqatdan yiroq emas. Qanaqa haqiqatdan? Ehtimoldan demoqchiman. Nima uchun mening qizlarim? Rapidaday qo'llarini silkidi Nazar aka. Achchiqlanmang. Dushanba kunidan beri miyam sizning o'tmishingiz u Zarina yanganing sirli o'limi tafsilotlarini chig'iriqlarimdan ming martalab o'tkazdim. 10 talab savollar, 100 talab javoblar paydo bo'ldi. Tatirovkalining rasmidagi odamlar orasidan Muxtor aka, amakimni tanigach, meni tavsiya etgan zahoti siz darrov siringizni ishonib qo'yasizmi? Meni avvaldan kuzatgansiz, orqavarotdan tanigansiz. Chunki jinoyat ishtirokchilaridan biriga tanish bo'lib chiqishim ham hech gap emas. Bu haqida o'ylayapman. Kim u jinoyat ishtirokchisi? Qaysi qizimni taniysiz? Zumratnima Muslimanimi? Ikkovini ham tanimayman Nazar aka. Bo'lmasa nega miyamni achitasiz uka? Qizlaringizdan biri gumonda emish. Nima? Meni qizlarimni odam o'ldiradigan darajada tuban, vahshiy deb o'ylayapsizmi? Yaxshiyam, sizni bu ishga o'zim iltimos qilib chaqirganman. Aks holda ko'ngilga olmang-kuga oqibati yomon bo'lardi. Xotiningizning o'limiga sababchi odam topilsa, militsiyaga berishingiz haqida fikringiz shundan dalolatki, agar u oilangiz a'zosi bo'lib chiqmasagina, ichki ishlar organi bilan hamkorlikni davom ettirasiz. Bas qiling, urushib qolamiz uka. Mayli. Mamlakat poytaxtigacha jim ketamiz. Siz ham, men ham o'ylab olishimiz kerak. U mashinasini yurg'izdi. Biz Toshkentgacha gaplashmadik. Har tomondan mushohada qilib ko'rdim. Nazar akaning qizlaridan biri ham Zarinaning o'limida gumondor bo'lib qolayotgandi. Haykal topilgach, Nazar aka yaqin kishisi fosh bo'lib qolmaslik uchun jinoyatni o'zi ochmoqchi ekani sezilib turibdi. Begona kimsa aybdor bo'lib chiqishi sezilgan zahoti haykalni topgani-yu, so'nggi xabarlarni militsiyaga yetkazadi. Yaqin kishisi suyuqqasdga aralashgan bo'lsa, menga boylam pul va'da qilib ishni yopadi. Nahotki shunga aqlim yetmasa. Xo'sh, nima qildik Nazar aka dedim Toshkentga yetganimizda chuqur tin olib. Nimani nima qildik? Mahliyo yanga homilador bo'lmagan, Zarina yanga esa homilador edi. Buning ustiga o'g'il. Siz o'g'il tug'ilsa, hammangni ko'chaga haydab yashayotgan uy-joylaringni o'g'limni nomiga o'tkazaman. U meni merosxo'rim bo'ladi deb kimga aytgansiz? Katta xotiningiz Arofat yangaga. O'sha paytdagi atrofingizda yana kimlar bor edi? Ikki qizingiz, to'ng'ichingiz Zumrat dahshatli gapingizdan butunlay esankirab, o'z tomirini kesgani haqida kundaligingizda adiblarday ta'sirli yozib qo'ygansiz. Oy, baraka topkur. Zarina o'lgan paytda Zumrat dugonasinikida edi. Muslima tug'ilgan kundan qaytib, onasi bilan birga Chilonzorda o'tirganini militsiya ham tekshirib ko'rgan. Jinoyat qidiruv bo'limida ofitserlar ishlamaydi-ku. Qotillikni buyurtma qilgan bo'lsa, alibi hech qanday rol o'ynamaydi. Qani asos? Gumon qiling, tuhmatdan uzoq bo'ling uka. Meni eshiting. Militsiya va prokuraturadan haykalni yashirayotganingizning sababini topdim-ku axir. Kimdan gumon qilayotganingizni endi aytarsiz Nazar aka? Menga dushman deb qarasangiz, nega yordamga chaqirdingiz? Isasangiz, hozir metroga tashlab, uyingizga ketavering. Men sizni tanimayman, siz meni. Nazar aka metro yaqinida mashinasini to'xtatdi. Shaharga ketib tushgan edi. Nihoyatda holdan toyganimizdan ko'zlarimiz kirtayib qolgandi. Ertaga yakshanba dedi Nazar aka o'rindiq suyanchig'iga bosh qo'yib. Biznikiga borib o'lgudek ichamizmi? Yo'q, pianist emasman. Dushanba kunlari oz-moz otaman xolos. Kutilmaganda Nazar aka qahqah urib yelkamga kaft tashladi.
Siz hatta dedektif ham emassiz, lekin yengildim. Besh tashlang. Hozir uyga boramiz da, manti yeb choy ichib, keyin kimdan gumon qilayotganimni gapirib beraman. Agar u o'limga sababchi bo'lsa, militsiyaga sotmaymiz. Ha, allaqachon tilingizdan ilingansiz dedim men. O'sha kuni to'y tepada Nazar akani hovlisida mehmon bo'ldim. Haqiqatan xotiniga kechga manti pishirishini tayinlab qo'ygan ekan. U bitta aroqni o'zi bo'shatdi. Mast bo'lib olgani, mehmonxonani sigaret tutuniga to'ldirayotgani kayfiyatimni buzdi. Biroq oldinda meni qiziqarli hikoya kutayotgan edi. Nazar aka eshikni berkitgach, bir nuqtaga tikilgan ko'yi so'zlagan hikoyasi quyidagi voqea edi. Uni biroz sayqalladim. Siz bilan Chorsuda tanishmasimdan ilgari bundan 3 hafta muqaddam boshim qattiq og'rib qoldi deb hikoyasini boshladi Nazar aka. Zarinaning o'limi-yu, xotinlar mojarosidan charchadim deb o'yladim. Uyga erta qaytib, yotog'imga kirib dori ichdim-da, uxladim. Kechki ovqatni ham yemadim. Yarim kechasi uyg'onib, ancha vaqt to'lg'onib yotdim. Uyquga to'yganimdan mujjik qoqolmadim. Boz ustiga chanqay boshladim. Yotoqda ham, qo'shni xonadagi muzlatgichda ham ichishga hech vaqt topilmadi. Soatga qarasam, birdan 12 daqiqa o'tibdi. Bunday paytda Arofatni yoki qizlarimni uyg'otishga ko'nglim chopmay oshxonaga yo'l oldim. Ikkinchi qavatdan tushib oshxona chirog'i yoniqligini ko'rdim-u, dastavval chiroqni yoniq qoldirishdi degan o'y o'tdi ko'nglimdan. Ammo eshikka yaqinlashib taqa to'xtadim. Netonki kenja qizim Muslima kim bilandir telefonda so'zlashayotgan edi. Teatrdan bo'shang. Baribir u yerda uzoq ishlamoqchi emassiz-ku dedi qizim. Go'shakni narigi tomonidagi odam nimadir deb javob qaytardi. Yo'q, namoz o'qishingizni ularga ayting. Navbat dadamniki emas, iltimos. Yig'lam siradi qizim. Muslima men uchun ismi jismiga monand, xoksor, yuvosh, odobli qiz edi. Shunday qizim borligidan faxrlanardim. O'zimratning butunlay teskarisi. Hatto bir marta nojo'ya qiliq qilgani, ovozini ko'targanini eshitmaganman. Xalq ichida 3 ta xotini bor, sex egasi deb nomim chiqdi. Tutgan yo'limdan qizlarim naqadar aziyat chekishini bilmasmidim. Zumraddan farqli o'laroq Muslima ko'ngil tug'yonlarini sezdirmasdi. Hammasiga chidab sabr bilan yashardi. Qizlarimning bo'yi yetgach, istasam istamasam qadam olishlariga sergak bo'la boshlagandim. Zumrad o'zini zaharchaligi bilan yigitlarni 10 chaqirim naridan o'tishga majbur etishini ham bilardim. Fe'li shunchaligidan alam otashiga chidolmay, tomirini kesishga uringani ham bejiz emas. To'ng'ichimni kim kelin qilarkan deb tashvishlaganimni ham kundaligimda ham o'qidingiz. Muslima esa maktabni bitirmasdan so'raguvchilar ko'p bo'ldi. Arofat bu haqida og'iz ochganda to'yib berganman. Qizing ularni o'g'li bilan gaplashganmi deb so'raganimda Muslima unaqa qiz emas. Ota-onalarning o'zlari havasmand degan gapiga ishontirgan. O'zimning ham ishonchim komil bo'lgan bunga. Ramazon oyida albatta roza tutardi. Hatto hijobga kirib namoz o'qish istagi borligini aytgan. Men buni dinga mukkasdan ketish deb tushuntirganman. Qizlarim Toshkentlik boshqa tengqurlari kabi zamonaviy kiyinib, universitetda o'qishini istardim. Muslimaning din yo'liga og'ayotganini tushuna olmasdim. Kim uni da'vat etyapti? Onasi mullaning qizi bo'lsa-da, otasidan eshitgan o'g'itlari bilan chegaralanib qolgan. Kitob varaqlamaydi. Men esa ichaman. Cho'chqa go'shtidan ham qaytmayman. Hoy, Nazar, cho'chqa go'shti harom derdi ziyofatlarda ba'zi tanishlarim. Aroq idishni ko'tarib, cho'chqa go'shti harom bo'lsa, manavichi, chin musulmon ekansan, nega aroq ichyapsan? Axir bu ham to'ng'iz go'shti kabi harom-ku deb qahqah urib kulardim. Kenja qizimning yarim kechasi oshxonaga tushishi, telefonda birov bilan suhbat qurishi, ayniqsa namoz o'qishingizni ularga ayting. Navbat dadamniki emas, iltimos deb yig'lamsirashi meni karaxt holga soldi. Hayolimda chaqmoqdek chaqnagan birinchi o'y shu bo'ldi. Qizim diniy aqidaparastlar guruhiga a'zo. Zarinani yengiltaklikda ayiblab o'ldirib yuborishgan.
Men aroqxo'rligim uchun ularning qora ro'yxatiga tushganman. Dinga beparvo qarasa, ota-onasini ham ayab o'tirishmaydi deb eshitgandim. Rost ekanda. Ishonasizmi? Boshdan oyoq sovuq ter bosib, ko'zim tindi. Oshxonaga otilib kirib, qanday ishlarga aralashib yuribsan qizim, demoqqa hezlandim. Shunday desam, Muslimaning yillar mobaynida saqlab yurgan dardi portlab ketishini ham tusmolladim. Xudoni tanimagan ota ham otami? Bizga nimangiz bilan namuna bo'lasiz? Harom qotgan sigirlardan kalbasa tayyorlashingiz, xotin ustiga xotin olishingiz, aroqxo'rligingiz, benamozligingiz, qaysi birini aytay? Men shu yo'lga kirdim. Endi kech dada. Biz Zarinani o'ldirdik. Quloqlarimni ovchi itlarniki singari ding qildim. Muslima telefoni tinglab turarmidi? Qadam tovushlarimni eshitib, sergak tortdimi bilmayman. Oshxonadagi o'lik sukunat benihoya uzoq cho'zilgandek tuyuldi. Axiri qizimning ovozi eshitildi. Shuning uchun avval dadangizga ayting, keyin meni dadamga navbat deyman. Biz o'zimiz uchun namoz o'qiymiz, Xudo uchun roza tutamiz.